biz hodisa ro'y bergan hududga keldik bu yilning birinchi hodisasi faronsa qirg'og'ida ro'y bergan omon qolgan ikki kishi menga o'z do'stlari kichik qoyiqqa minib olish payti muammoga duch kelgan joyni ko'rsatadi ulardan biri oboda ismli 14 yoshli bola edi u qo'rqib ketgandi va bu birinchi marta emasdi ular o'n to'rt yoshli uboda suvga cho'kib ketgan joyga ishora qilishmoqda hodisa sohil yaqinida ro'y bergan lekin u suza olmagan oboda suriyalik edi va biz esa uning hayoti hikoyasini o'rganishga harakat qilamiz uning hayot hikoyasi ikki hafta oldin bu yerda tugadi faronsiyalik qutqaruvchilar uni muzli suvdan tiriklayin olib chiqish uchun hodisa joyiga juda kech yetishdi ertasi kuni kalida bo'lib o'tgan marosimda uboda va uning akasi aysarning ismi ham qurbonlar ro'yxatidan tilga olindi bu muhojirlar o'limining eng so'nggi ro'yxati lekin nima uchun va qanday qilib o'smir bola bunday xavfli safarga chiqdi biz londonda yashayotgan ubodaning yana bir akasi nado bilan uchrashdik u ham ikki <imitare> yil oldin xuddi shunday noqonuniy yo'l orqali britaniyaga yetib kelgan unga <imitare> hozirda qochqin maqomi berilgan u menga kelganida arsenal futbol o'yinini tomosha qilishini aytgandi arsenal nidomat <imitare> bilan kurashayotgan nado qayg'uda va mo'tam tutmoqda sizningcha u suriyada qolishi kerak edimi ha u hali ham tirik bo'lardimi bilmayman o'tgan yilning may oyida o'n uch yoshida bo'lgan payti mubodo urush girdobida bo'lgan suriyani tark etdi uning ota onasi bizga mubodo ular bilan bir joyda yashayotgan xonaning videosini yuborishdi uning ota onasi o'g'illari inglistonga yetib borganidan keyin ular ham qonuniy ravishda unga qo'shilishlari mumkin deb ishonganlar birinchi bo'lib u o'z safarni akasi aysar bilan libiyoga uchoq bilan boshlagan keyin ular libiya poytaxti troblisdan esa inson qochoqchilari qoyiqida o'rta yer dengizini kesib o'tishga uringan ammo ular minib olgan shunga o'xshash qayiq esa tunis qirg'oqlarida qo'lga olinganidan so'ng libiyadagi yarim harbiylar tomonidan nazorat qilinayotgan qamoqxonaga qaytarib yuboriladi ikkinchi bor qayiq safarni rejalashtirganlar ular italiya sohil kuchlari tomonidan qutqarilib lampazoda qirg'og'iga olib kelingan ro'yxatga olinganlaridan so'ng ular italiya va fransiya orqali kaliga yo'l olgan londondagi ubodaning akasi ularni inglizston muhojirlarga qarshi cheklovlarni kuchaytirayotganini aytib ulardan urupada qolishlarini so'ragan men ularga olmonga borishlarini aytdim chunki bu yerda qonunlar qiyinlashgan vaziyat boshpana izlovchilar uchun oson emas ammo uboda urpoda hech kimni tanimasligini ta'kidlagan oila inglistonda birlashishga a'd qilgan va ular esa birinchi bo'lib kalida yig'ilishgan bu ibbodaning suvga cho'kib ketishidan bir necha soat oldin yozilgan video anchadan beri boshlangan ubbodaning safari tugash arafasida o'g'illarning o'limidan suriyada ogoh bo'lgan uning ota onasi bizga ubbodani dafndan oldin yana bir bor ko'rish orzusida ekanliklarini aytishadi qolgan mas'uliyat esa endi londondagi ubbodaning akasi yelkasida yes. u shunday uzoq va xavfli safarga chiqish uchun juda yosh edi yes. ha o'zingizni aybdor deb his qilyapsizmi ha ha yes. Ha. kalida obboda bilan <imitation> oxirgacha bo'lganlardan ayrimlari yana bir bor inglistonga o'tib ko'rishmoqchi kattalar xavfni chamalashmoqda ammo ular so'raganini qilib vafot etgan go'dak emas